Onda alap kapqasam 280 adam kögül qopaptı bizning jiboni. Yani 20 adam kesi oyanni boshlaymiz baqamamisi bugunki. Oyanni boshlashdan burun men sizlarga bir par yumor aytib beray. To'xtab turing va kelgan gapni qaytarib olay ya. Şumu aytingma yaxshimi? Ha, yaxshi qanday minglar bilan tutanglimi? Vücudumda yovsan ba. Uxlamadingizmi? Va uxlamadim. Men degan azaldan uxlamay aytganim aqama. Nima aqsa lingjuling voy lingjuling sadash qanday bilan tutangmi? Voy livo deganni aymay shu hal qilmaqama bugun. Bugun bangda birinchi bo'lmasang bo'lmay tangildingmi? Tali. Omaq gungju. Voy qanday zo'rg'ilab bilan tutdingizmi? Qanday livo deganni aymay shu hal qilmaqama men tunigan jibojangizga vashshi livo shu hal qilib bergan sizga maqama aysangiz bo'lsin. Misi valla adamma to'shab bo'g'il turibdi. Hamisi bugungi yumorni boshlaymiz. Bir yumor. Bir komandировкаga chiqib, xotinimga telefon qilib qolanglar. Manda telefonni qilib, "Voy xotin, salomatmi?" desa, xotinim unda debdi. "Men sendan ajrashma, men degan risolat deb turibdi." Qiziq. Amisi valla adamma to'shab qolib turibdi. Bugungi o'yinni rasmiy boshlaymiz. Amisi aziz ko'rmanlar, mana bu shodlik kechasi jiboxonasiga kirganlarni qizg'in qarshi olamiz. Men jibochi qomatlik matruzdan sizlarga o'tliq salom. Amisi bir padi naqshi bilan bugungi jiboni boshladik. Amisi boshlandi. Kese, masa. Kese. Hey! Gördünüz mü doktor? Otur. Otur. Ma ikki aziz mehmon ma jibojanga qadam tashib qolganchaga qizg'in qarshi olmoqman. Ma mening dadam Denzem Penshan. Hey! Sen keçit yana uxlamadingmi? Tunigan kunduzlikda uxladim ya ayna. Ma keçit uxladingmi, uxlamadingmi deyapti men sana. Shu uxlashni unutib qoldim. Otasan. Qaysi? Çay içireyim mi? Yo'q, bo'ldi aka. Qaysi mana. Qayla. Dada. Men sinimizda o'tiraverib, miyadin ketib qolmasin deb, atayim bugun men doktorni chaqirib keldim. Ma psixik doktori. Yaxshi paranglash. Men miyada o'tirib, har bir ig'iz so'zingni anglab turib uqdingmi? Ma'qul dada, ma'qul. Yaxshimisiz ukam? Mening ismim Gulnar, psixik doktor bo'laman. Sizdan bir ikki qiz paranglashmoqsam bo'lamda? Voy, butu. Shundami chiroyli bir vashshi uz doktor ekansiz. Rahmat ukam, rahmat. Ma açandek adam ama. Ishqisi yo'q. Mening ismim Matruzi. Ha. Amisi unda olib qolib qolsa, ma paranglashni boshlasak butu. To'xtab turma. Nima qila olay? Sizga demoqchi bo'lgan gap mana shu jinim doktor. Ma balam shunda olib qoldi. Manga faqat amal chiqmadi. Shu men ma balini baldoli menda ağrılib ketib qolmasin deb ansirab sizni chaqirdim emasman. Voy bu bal o'qish bitagandan keyin mana davlat ma'muriy imtihon yoki kasbiy shtat imtihonlarga qatnashib baqqanmi? Qaylan ukam. Ma yo'ldagicha sizga dedim emasman. Ha. Ma bala oliy maktabni taz yaxshi bitiramagan. Ma miyaga chizib qo'ygan kitobning hammasi yolg'on. Ma bala maktab bitagandan keyin apsi bilan ishkimaz. Qaylab bikachilab o'tiraveramsan va go'y. Deb zo'rlab men imtihon belgini sog'an. Ammo yutammi-da? Nima ish qilsa, sen o'zim igilik tiklaydim dada dedi. Maqdidoq bijugal emasmi? Mana tikliga igiliklar. Mana tamg'i chapqishib yotdi. İyilik deb qo'yaman aka. Balamning tikliga igiliklari mana. Bu balaning kallasiga ta'sir qilgan bir ish bormi ya? Ya kalliga ta'sir qilgan boshqa cho'ng ish yo'q qaylan. Kalliga mana shunday narsa ta'sir qildi. Mana ishchi shu balamning. Men ansirab baladim ama marzining quvvat nashligini meppadim. Amda qaylan ufkam. Bu balaning kalliga ta'sir qilgach nima ekan desam,
Amdi ma bala apsiya xotandan 14 yoshgacha asha cho'ng bo'lgan emasmi? Ha, şoňalyk şeýbis özgermepdi-de, ha. Ma mendin etiqamda o'qimayma. Taz ichdikin degan olmaydi. Ammo kallasiga ta'sir qilgan yan bir ish bormi deyman. Ha, nimeş? Mush balaning bir og'inisi bor. Shu bola ta'sir qildimi-ki? Qanda deysiz aka o? Mush balaning ayliq og'inisi hozir yomon bir tunulab bulanmayliq xun-xunlab ketibdimish. Xon-xon? Xon-xon degan nima ekan hamda? Mush xun-xun degina, amda mush hozirgi yosh balaning ayliq to'd yomon bir tunulib bulanmay qolib qolgan balani bu xun-xun deydi ekan-ku. Shu ekan. Vay aka. O degan ma tordagi tor çolpanlary bir qism açda tor çolpanlary hazır ba ularni biz xon-xon demaymiz, van-xon deymiz. Van xun ular. Ha. Lekin mening ma balam ash yo'li qiziqib rasmiy xun-xunlan bo'ldi emasmi? Manga vaqirayda qaylang. Gipimni anglamaydi. Men bil takallishdim xun-xun bo'ptimi bo'lmabdimi? Astagfirullah. U yerlari qat'iy bo'lmabdi aka. Shunda o'g'andamda shu van-xon og'aynis qalasiq ta'sir qildi. Ha, bu bala qaylang. Maktab bitganda ancha muncha diba, ancha munchalik samba deganda xiyalga ancha muncha manba deb berib, men naqsh to'lab, o'zining azroq bir chiqimlarini ko'tarib kelgan. Xeyli ortiqchilik bor ekan. Ha, uningdan keyin qaylang. Mushaylik nima deymiz prava o'qib shopir taksi haydayman dedi. Uning ayrim bir kinishkisi bor ekan. Tizimlab qo'ydik, o'qimida. Endi nima ish qilsa balam, sen yana shu o'zining paziga igilik tiklaydi ekan bu bala. Endi ash og'inisi ma baladan naqshinji yaxshi edi-da. Bala anglashim qaylaganda shu bijdal biznimada naqsh etib, mush tod yomon tunulab, bu xun-xun yo'q, van-xunma. Shunda ular ketgan, ash tod naqsh et qayliq shirkatdan mush balaga maash beramiz. U bala uningdagi ashnanda yomon jiq pul tepib, ash xangpaymo, payxang deganni birinchi ulab, yo'g'on bir mashina deb demash. Mening ma balam shuni do'rab, mashina olaman deb mana o'ltag'il 3 oy bo'ldi. Va oshning ichida ashta jiq pul topib qolib ekan. Uni men o'qimadim fikam. Ma balaga ya birasiya ma mashina buzluq deb fikam. Sen bir ish kuchga ishtirib o'ynabdi da bir mashina bermidi? Ya a shirkatda ish chaqirib bir mashina epmidi? Ya men bo'lgan odam ma balaning avvali qaylab, mashina epsam haydab uxlab qolib bizga usmi so'n deb men epmadim. Mana avval mush. Ay bu qarsam aka bu balangizni xeyli cho'ngib qolgan chiray. Unda bir o'ylab qo'yishni xotinni berishni o'ylashmadingizmi? Kimga? Ma balaga. Maningmi? Buning xotinni bersam xotin bu tang ulab ketam ketgan. Qonda deysiz aka? Mana bu balani mana qilishga ishtirmish shu desa, bu xotin tozliq ish sulab ketdi buning tekkan xotin. Endi qarang aka. Eliq bir cho'ng konladim shunda bir gaplar bor, bir er kishining ustiga turmush besimi yuklansa, bunda shoshliqni, bangvashliqni tashlab, ash turmushning besimi bilan bo'lamdiki deydigan gap bor-ku. Yo'q, fikam, yo'q. Mening ma balam atibdiki baladan emas. Ma balaga men ortiq yaqinmayman, dadisi olgandan keyin qas ustak ketib qolmasin deb. Ma apsiga, sen abalaga gap qil. Tuzuk adam bo'lsam, bo'lmasa ikkilangni ma uydan chiqiraytimi desam, apsi qo'rqib berib, balam, dadang bak qaqshab ketib berdi, xotin ammamsiz. Otmini oyna, osam sen baqamsın deb qaylab o'tadi emasmi? Uning ustiga qaylang. Yaqinda xotinim o'zining yaqin do'stining qizini tunishtirib qo'ydi. Yama o'qimishloq, yama chiroyli bir qiz bor ekan va bulabdimish qizlarni kelin qilib olaman desam, mabal 4 kunni kashini to'g'rilab qo'ydi emasmi? Qanda balangiz yaramabdimi yo qizal chataq ekan? Yo'q, u qizvalda chataq yo'q ekan. Chataq mujuguyda. Endi bu balamning anglashimcha hamda. Ma balla ne muhabbat, ne sevgi degan hech qanday bilmaydigan balla ekan bu. Endi ma balning deyishcha, u qizvali ma balning jibojan degan bir yerga chiymabdimish. O'ynatgan. Ma balaga bizni sho'ali qilmabdimish. Bizni xunbo guldast bizni otmabdimish. Xangpaymo payxangni birinchi bo'lmabdimish. Ma balamning diliga tekitib bu. Qizvalning kashini to'g'rilab qo'yibdimish. Osh ishtiliga tekitibdimi? Ay, vasvuslam qo'yib hozir uydan chiqarib desam qaylan. Ma qish kelay deb qoldi emasmi? To'nglab bizga yetib qolmasin deb qoldi. Shunda oxir qanday bo'ldi uni? Oxir qanday bo'ldi fikam. Bu balmi shunda emaslam bizga salulab qoldi qaylan. Ma bala, mush uyda tilpini ko'targancha, keldi, ochma deb chuli chiqdi uydan. Bir kunga ish qildigan bosh. Qaysi kun shunda uydan chiqadi yo'q, tamoq pishdi yo'q, tamoq yedik yo'q, qoch yudi yo'q, taqatlam yo'q. Sizlarga unda yordam qilganlar cho't. Voy, o cho't qaylamamsiz kuzga eyiqdek yassi bugoy. O'shda gezitdek kiyimini kiyib. Shuning bilan buningda ansirabman. Talog'i chiqib izlabman, mayaldan topolmadim. Shuni oq baq chiqsam, mundasi bo'yni qattish sirqoldek yotadi emasmi? Nim bo'ladi endi nim bo'lding balam deb o'nda yulab qo'pirib so'sam. Ma bizdan menga mulla ketib deb 50 koy pul berganda demiş tilpunda shu 50 koyda bir mulla qatgan ba bo'ynim qatlish bu yerdan qo'polmay yotdim men. Endi gap menda shu. Achchig'im kelib tasdak vasvus ikkini qo'yib, uyga chirab, 400 koy pulni chiroyga etib mulla qatda deb 8 ni atqizgan ba ukam. Doktorxonaga chirib meni 12 kun yotdi. 1200 koy pul ketdi. Bo'g'liq ziyon sizga bo'ldi. Chidig'ichiligingiz qamay urib sapsizda oxiri. Biz balani urdigan adam emas ukam, o'zi ashaga opirib qo'ydi emasmi?
Yana ağır keseldim bir sıva canım ufkan ma balda. Qaysı güne. Ma balam öyden çıkıp tak bir gün kiyimde. Öyde yok, pakatlam yok, məldin izlep tapamadım. Şu olğanda keptim. Köz köp. Nim boldun bala? Onu biraz Nim boldun zade desem. tayak yaptım biraz. Yak tayak ya iş yokken. Tılpındı biz yanı bir 100 koy xumbo etip diken. Aşnın keldi dep de çıketken bir yuqagan. Ne vaden desem. Ma bizning məldə işek yokkanda da ma 100 koy bəgə adam işekdən bizim tep resim uçup bəsən oldu digen. Yuqaqı məldə işek tep resim uçup qoğut bundan tükütüp tang etip gitip ma 100 koy xumbonu qaytır etip geldim deydi. İşekler resim. İşeklər resim uçup gitip deməsin bu koy. Estağfurullah. Abi bu işek mi bu deymen qoy fikrimdə. Biz bunun 200 koy pul verip qoysam da bizə verip ülep bəzmi nədən tapım bu nəmdə topunun astından açqam deməndə. Estağfurullah. Qaran aka manda iş. Endi ma o hazır ma tor degan narsa intan uçqandek taraqqiy qilib jo. Can. Bunun dayılık bir kısım abdeytallar baylık telefonumuzu düşürüp oynaydıgan endi. Bizning telefonlarımızda mı Ba. Endi bu 7 yaşdan 70 yaşgacha bo'lganmish, kichikdan tortib cho'nggacha bo'lgan hamma odamlar o'ynayotgan bir detallar bo'lib qoldi-ku. G'oy shunga o'xshash bolalar ash detallardan foydalanib jon beqish qo'yga pul tipish qo'yga kirib olib Bunun qartayliq hukumatimiz shunday yaxshi siyosatlarni yo'l qo'yib, mana to'g'ri tarafidan foydalaninglar, mana pastki tarafidan qabul qilmanglar da'vatidi. O to'g'ri tarafidan foydalanayotgan yoshlarimiz az emas. Endi noto'g'ri tarafidan foydalanib o'sha tuyshab ketayotgan yoshlarimiz bekcha hozir. Ras. Endi bu ishlarni biz o'zimizdan boshlab, shu ashta ishlarni bir tashlab, to'g'ri tarafini qabul qilib qilmasak mana shu yozilgan gap bor. Ma gapni jing dedingiz ukam. Ammo hukumat bizim shunda yaxshi ulanglar deb shunda uchurlashgan bir davrda ketib bormiz. Ammo qachon bir ishning yaxshi tarafini o'rganamiz ukam. Qachon bir safoliq, madaniyatlik munda bir xalq omuz bo'lamiz jonim ukam. Qor qo'yaq ta'tirlam qabul qilish. Deyman. Qaylan ukam. Uning ustiga magoy. Ma o'zining telefoniga patmadimi? Ya bo'lmasa tukam tugab qolgan dadamninkini o'ynaymi dedim, puxmudan ukam. Mening telefonimga bizim tushirib qo'yapti. Qaysi kuni bunda echib qaylasam, yana shunda bizim ekan bu. Sirip qaylasa, endi eliq hozir qizvalli tapammadimi? Ya bak o'zini bozorga sag'is keldim uqmudan. Ay biz uyga telefonni tiklab qo'yaplam. Ayliq kiyvagan kiyimni bizim digin olmaydi. Ay to'lg'unab, ashnan qaylab. Ay eyiqdak, ay beliqdak qilib ketgan. To'xtang aka, ostiga voy shinsayringiz otgan, qoligan. Meyto'ningiz yarishibdi, qo'xingiz yomon chiroyli degan kuni u qizga kecha uyqu yo'q. Qanday ekran chiqsam bo'ladi deb o'zini o'zi laylab. Ya jenim ukam anilam desiga mayli, men ko'rgan qizvalnikining ostiga haq ayırınız yoğanken, mayırınız küçükken tutup baksam bulamda, suyup baksam bulamda, kızlarına közlerde yürek çıkartken bizimle evet yapıp demesme. Hoş olap tutup da. Aşında işte vakı afkam. Onundan başka kaylan. Ama bazı adamlar, aş bizim gibi o kaylı saklı uslu oynap tamak satıdığan. Bazılarımız telefonu kütəgənç, əxlətxandı yatıdığan bulap kaptı kaylan. Hem de nereden juqqan kesel var. Müzikli çıksın mı dıraydı karşı? En iri kərgine canım fikam. Ma ülüşkən, ma öyge bizim əkrəydəb tişiği çıxsam. Ma qoşnamның 4 yaşlıq nəvirsə, şu bizimni körəb dadısının telefonda tıqılıb, külüb, sarangılab gitdi. Bu nemeydi dep, berip qaylasam. Mening telefonim bana şu kemasma. Balanın körə atqında, ben maz baladım bilsə, qızvalının quchqida o'tirib, aning bilan haddab suy-suytib demasma afkam. Bala ani körəb xoş olab gitdi. Endi 4 yaşlıq balaning ma qalisi nerede nəyik taraqqib ketdi uni ko'rib. Deyman. Endi nim bo'lib ketdimdi bu. Biz endi mushunda mas'ul bo'lamdik bu ishlarga. Shu ashta narsalarni o'zimizdan boshlab to'simsak bo'lmaydi aka endi. Qanday qilamiz? Endi bu shunday bo'lganda bu balang hozir hushidan ketdimi yo uxlab qaldimi? Ya ma bala ish qilib o'lmidi. Mush bitida yetishcha. Qo'zg'alam echib ketmasa, ati mush kungacha yetib, qo'paplamay ash bizimizni o'ynaydi. Sizlar ota-onlarga teskapdi aka, qarang, menda qilaylik. Qanday qilamiz? Endi hozir vaqtmi bir yak bor emas aka. Ma bu mening sim kartochkam. Ya balani vassidi qo'yib o'g'itaymi? Ya aka bo'ldi. Yetiversin. Ma balani eli o'g'itib, qo'sqiga o'ptaraq bir nima berib, bu bal bek uzoq vaqt uxlamagan chiroy ketdi, chiroylarim tushib ketdi. 1,5 ay bo'ldi ukam, ma bala uxlamaganga deyim 3 oydan bir 1,5 aylam uxladi ma bala. Shunga aka, men qaytqash turayam, vaqtmi bir yak bor emasmi? Abani o'g'itib o'pdan asiz keynimdan apirang. Men ash doktorxona o'ptaraq tekshirib qo'yay. Qaysi doktorxona bu? 4-doktorxona. 4-doktorxona? Men nima dedim? Mening balam sarang bo'ldi shundami? Ma hozir sarang shundami? Ma kallidan ketdi. Mening bitta arzuliq o'g'lim saranglan bo'ldi deyman. Voy aka, to'xtab turing deyman. Bu 4-doktorxona degan unda saranglar doktorxonasi emas, mana psikdan chataq chiqqan, nervis intoy ojizlab ketgan kishilar davolanadigan doktorxona. Uning har qanday odam berib davolansa bo'ldi, ansirmang.
Saranglar doktorxonasi emasmi bu? Emas. Siz meni keynimdan aparamsizmi? Ma'qul, ma'qul. Degan aparaman. Ma'qul, Chiqandi bor. ma'qul. Ma'qul. Ha, uzatmada men avar qildik. Ma'qul. Bu yumor isim kaptır az. Şaplaq qilib bir qo'ysa baka-bakadan. Men seni tekshirgili kelgan odam men sening uyqangni ko'rib qolmay ketdi. Kalaning poqi sarang ulay deb qapsa angladingmi? Men chiqib tomog'ingni yeb, yuzkizangni yeb, men bu doktorxonaga borjman. Men kalladan ketib qoladigan bo'lib qolib qolsang, men uydan quvlab chiqarayman. Tushundingmi? Bizning hamda qaraydigan bo'lsang, men vas qo'yib, men ko'zangni to'qib, mushkininkidek qilayman. Angladingmi? Ma'qul. Diqqat qil ha. Ma'qul. Balovlab qapti bo'lmaydigan bo'lsa. Oy balla men öddes uxlab qaptım qalanglar tamaq yatlam kiri. Hozir boshlaymiz. Ha jiboni yumor aytib bermamisa. Oy dadon nima aytmiz ha? Qo'sqamaşdi.